Barchaga assalomu alaykum. Demak, bugungi darsimiz qoldiqli bo'lishni oxirgi qismi, xudo xolisa 3-chi qismi shu bilan yakunlaymiz. Demak, 61-chi savolga e'tibor beramiz, chunki 60-gacha ko'rgan ekanmiz o'tgan darslar bilan. Demak, 61-chi savolda aytayaptiki, 8 ga, ya'ni biror bir songa deyapti, 8 qo'shilsa 8 ga bo'linadi deyapti. 10 qo'shilsa 10 ga bo'linadi, 12 qo'shilsa 12 ga bo'linadi deyapti. Savolda, masalan, shu 8 qo'shilmasa de 8 qo'shilmaganda ham bo'linarmidi? Yo'q. Mana bir narsani bilinglar-da, qaranglar. Bizga o'zi nima deyapti? Biror bir songa 8 ni qo'shsa 8 ga bo'linadi, 10 ni qo'shsa 10 ga bo'linadi, 12 ni qo'shsa 12 ga bo'linadi deyapti. Endi o'ylab ko'ringlar, mantiqa. Misol keltiraman. Masalan, tasavvur qilamiz. 80 degan son bor-da. 80 8 ga bo'linadimi? Shunga 8 ni qo'shsam 8 ga bo'linadimi? Ha. E'tibordingmi? 88 ham 8 ga bo'linib ketaveradimi? Yoki misol uchun aytaman, 40 8 ga bo'linadimi? Endi o'shanga 8 qo'shsam, yana 8 ga bo'linyaptimi? Savol. Shu 8 ni qo'shmasam ham bo'linar ekan-da aslida. E'tibordingmi yo'qmi gapni? Agar 2 bo'lsa-chi? Yo, 2 emas, aynan shu 8 bo'lganligi uchun, ya'ni aytmoqchi bo'lgan, mana bu 8 ni ustiga 8 qo'shyapti-ku. Ya'ni u shunchaki bir marta yana 8 qo'shish degani, ustiga yana o'sha sonni ozgina ko'tarib qo'yib, yana bo'linadigan son bo'lib qoladi degani bu narsa. Shu sonni qo'shmasa ham bo'linadi demoqchiman, ya'ni masalan 40 deb misol keltiryapman. To'g'rimi? Siz 8 qo'shyapman, bo'linyapti. Kimlar aytadi, nega 40 tanlayapsan? Masalan 30 tanla deydi. Xo'p, 30 ga 8 ni qo'shsam 38 8 ga bo'linadi. Yo'q. Mana shunaqangi son tanlayapman, 8 ga bo'linadigan son bo'lsin. Bo'linyapti, 48 ga bo'linyapti, 5 chiqyapti. Endi o'sha 40 ni ustiga 8 ni qo'shsam 48 ham 8 ga bo'linyapti. Xulosa. O'sha 40 ga 8 ni qo'shsam ham, qo'shmasam ham bo'linyaptimi? Demak, mana bu qo'shsa, qo'shsa, qo'shsa degan so'z o'rniga qanaqadir son bor, 8 ga, 10 ga, 12 ga bo'linish kerak ekanda, shundaylami? Bir vaqtda. Demak, mana bular uchun ekuk tanlaymiz, to'g'rimi? Demak, ekukimiz, demak 8 degani aslida 2 ning kubi degani, 10 degani 2 kara 5 degani, 12 degani 4 kara 3, ya'ni 4 esa 2 ning kvadrat ko'paytiruvchi 3. Tub ko'paytiruvchilarga ajratib chiqdik. Ana endi ekuki ikkalasida mavjud eng kattasi 2 ning kubi, 3 o'xshamaganini ham olamiz va 5 ni ham olib qo'yamiz. 2 ning kubi 8, 8 kere 3 24, 24 kere 5 hop 100 20 bo'ladimi? Ya'ni mana bu 8 kere 5 40, 40 kere 3 120 bo'ladi. Tushunarli? Demak 120 degan son hozir 8 ga ham bo'linadi, 10 ga ham bo'linadi, 12 ga ham bo'linadi. Endi bizaga aytayapti-da, shuni ustiga 8 ni qo'shsam, misol uchun 128 ham 8 ga bo'linar ekan. Shuni ustiga 10 qo'shsam 130 ham 10 ga bo'linar ekan. 12 ni qo'shsam 132 ham 12 ga bo'linar ekan. Savolda qo'shmasam ham bo'linadi shular hozir? Demak, bizada hozirgi vaziyatda aynan mana bu 7 boshqa nima yapti? Aynan o'zlari bo'lganligi uchun ularni qo'shish bu shunchaki chalg'itish bo'lyapti biz uchun, tushunarlimi? Demak, hozirgi vaziyatda bizdan so'ragan nimani? Mana shu berilgan sonlardan eng kichigini toping. Nechchi bo'lar ekan? 120. Qaysi javob? D javob. Tushunarlimi? To'g'rimi? Xo'p. Yetib bordim aniq nima qilganimiz. Keyingi misolga bu misol o'z tanish, oldin ikki kitob ishlardik mana shunaqa misollarni. Bundan boshqa variantlari ham bor, lekin ular kattalashib ketib qoladi. Xo'p, keyingi misolga e'tibor beramiz. Aytayaptiki, 62-chi misol. Xo'p, n ning quyidagi qiymatlardan qaysi birini qabul qilganda deyapti. Mana shu 57 n + 7 sonini 11 ga bo'lganda 9 qoldi qoladi deyapti. Ataylar variantlarni yozib qo'ydim, chunki variant kerak bo'ladi hozir bizga. Qanaqa ma'noda? Qaranglar. Daraja hozir misol keltiramanda. Misol uchun 20-chi daraja bo'lgandachi, misol uchun 57 ni 11 ga bo'lib 2 qoldi qolib darajadan bunga berib, ya'ni 57 ni 20-chi darajasini 11 ga bo'lgandagi qoldiq topib bera olardim. Oldin shunaqa savollar berardi bizga. Qoldig'i nechchi bo'ladi deb savol berardi. Endi savolni qaranglar. Qoldig'i nechchi bo'lishi emas, daraja qanday bo'lganida 11 ga bo'lsam qoldig'i 9 chiqadi deyapti. Qoldiq tayyor beryapti bular. Daraja nima bo'lishi kerak deyapti. Oldin naborot daraja bo'lardi, qoldiq so'rardi. Tushunarlimi? Endi ozgina buni nisbatan murakkabroqda. Endi nima ish qilamiz, qaranglar. Men o'ylaymanda 57 ni qanday darajasidan qoldiq 9 chiqarkin deb harakat qilaman. Ya'ni mana bunday narsa. Davrni topamiz, ya'ni qachon qaytib kelishini. 57 ni oddiy birinchi darajasini 11 ga bo'lsam. 11 ga bo'lsam javobi qoldiq chiqadi. Qoldiq, javob qoldiq yozamiz. Qoldiq 2 bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni 55 bo'lganda bo'linib ketardi, qoldiq esa
2 ga teng bo'ladi, tushunarli. Endi 57 ning kvadratini hozir yozaman va tushuntiraman. 11 ga bo'lish degan qaraydi. Mana bu narsa aslida 57 ning kvadrati degani 57 kere 57 degan, to'g'rimi? Buni 11 ga bo'lsam qoldig'i 2, buni 11 ga bo'lsam qoldig'i 2. Demak, qoldiq ko'paytmasdikchi bo'ladi. Buni qoldiq 4 bo'lganiga tushundingizmi? Bir 2 ta 3 tasini qonuniyatini tushuntiraman, keyin tezlashtirib ketamiz. Kelishdingmi? Demak, 57 ning kubini bo'lasa 11 ga degani 57 ning kubi degani 57 57 57 deganimi? 2 chiqadi, 2 chiqadi, 2 chiqadi. Jami nechchi bo'ladi? 8. 8 qoldiq chiqishi mumkinmi? Sal tushunganday bo'ldi. Qoldig'imni 2 ga ko'paytirsam 4 bo'yapti. Qoldig'imni 2 ga ko'paytirsam 8 bo'yapti. Shu tartibda kezar ekanman-da. Tushundingizmi? 2 ko'paytirib, ko'paytirib, ko'paytirib ketaveraman. Demak, 57 ni 4-tinchisi degani 11 ga bo'lsam 8 kere 2 nechchi bo'ladi? 16 qoldiq chiqishi mumkin emas. 16 ni yana 11 ga bo'lib qo'yasan, nechchi bo'ladi? 5. Yetib bordimmi yo'q? 57 ni 5-tinchisini 11 ga bo'lsam 5 kere 2 bo'ladi. 10, 11 ga bo'lganda qoldiq o'sha to'g'ri kelishi mumkinmi 10 qoldiq qolish? Bu javob deb o'ylamanglar, bu qoldiq ro'yxati, tushunarli. Qovusga olib chiqmayapman, deylar, ketyapmiz. Xo'p, 57 ni 6-tinchisini 11 ga bo'lish degani 10 kere 2 20. 20 bu chiqishi mumkin emas. 20 ning 11 qoldig'i 9, tushunarli. Yetib boryaptimi? Qoldig'i 2 chiqyapti, 4 chiqyapti, 8 qachon shu 9 chiqarkin deyapman-da. Tushunyapsizlarmi? Bo'ldi. Endi 57 ning 7-tinchisini 9 chiqdi-ku. Uzr, 9 chiqibdi. Uzr, xayol bilan ketib qopdi. Xo'p, 9 chiqdi, to'g'rimi? Endi qaranglar. Mayli. Demak, 57 ni 9 chiqdi. Nechinchi darajasida? 6-da. Demak, qoldig'i nechchi qolish kerak ekan? 6 qolganida qoldiq daraja, ya'ni hisob kitob qilgan paytimda, misol uchun, ana oxirgi raqam degan mavzu bo'lardi-da. Davri 4 bo'lsa, misol uchun, darajaga olib chiqib bo'lardim. Qoldig'i 3 chiqsa, misol uchun, bu degan 3-chi darajasini olardi, esingizdami? Bizda ham xuddi shunaqa. Buni avval davrini bilishimiz kerak. Nechtadanga qaytib keladi? Qaranglar, qoldig'i 2 chiqyapti, 4 chiqyapti, 8, hamma raqam chiqadi. Xullas 57 ni 8-tinchisi, 57 ni 9-tinchisi, 57 ni 10-tinchisiga, ya'ni 10 ta raqam chiqadi hozir bizda. Tushundingizmi? 10 xil raqam chiqadi. Ya'ni mana bu holatda 57 ni 9 kerak, 18 mi? 18 qoldiq chiqishi mumkin emas. 11 ga bo'lsam qoldig'i nechchi bo'ladi? Nechchi? 7. Xo'p, 11 ga bo'lsam nechchi bo'ladi? 7 kerak 2? 14 degan qoldiq chiqishi mumkinmi? Yo'q, yana 11 ga bo'lamiz. 3. Xo'p, yana shu barobar qildim. Xo'p, bo'lu 11. 2 kere 3 6. 6 qoldiq chiqishi mumkinmi? Xo'p, yana 11 ga bo'lsam 6 kere 2 12 qoldig'i 1. Qaranglar, 1 2 3 4. Xo'p, 5 6 ham bor, 7 ham bor, 8 ham bor, 9 ham bor, 10 ham bor. Ya'ni 10 deganda 10 xil javob chiqib oldi, tushundinglarmi? Keyingi holatdagi qoidalar, ya'ni 57 ni 11 ga bo'lish deganda, 11 ga bo'lish deganda, mana bu holatdan chiqadigan javobim 1 kere 2, ya'ni birdan qoldiqdan yana 2 ko'paytirish qonuniyatimiz bor-da, 2 ko'paytirsam 2 degan javob. Qaytib keldimi? Nechtadan keyin desa, davri 10 tadan keyin deymiz, tushundinglar? Yetib bordim? Demak, 11 ga bo'lganda davr 10 tada kelar ekan, unda qolgan holatlarga e'tibor beringlar. Qolgan holatlarda 12 ga bo'lganda desa, misol uchun 11 tada keladi davr. 7 ga bo'lganda desa, davr nechta tada kelar? 7 6 tada keladi. Chunki qoldig'i 7 ga bo'lganda qoldig'i 1 chiqishi mumkin, 2 chiqishi mumkin, chiqishi 4 chiqib, 5 chiqishi mumkin, 6 chiqishi mumkin-da. 7 qoldiq chiqsa, o'sha qoldiq qolmagan bo'lib qoladi. Tushundinglarmi? Yetib bordi? Endi qaranglar. Mana shunaqa vaziyat bo'lgan ekan, tushunarlimi? Endi asosiy narsa. Davr 10 ekan. Davr 10 degani shu darajaga olib chiqib bo'lasan degani. Qoldig'i nechchi chiqish kerak? 9. Qoldig'i 6 chiqsa agar 6-chi darajaga kelib tur, javob 9 chiqadi qoldiq, tushundinglarmi? Ya'ni darajaga olib chiqib bo'lgan payt daraja, ya'ni mana bo'lsa, masalan, oxiri 6 lik son bo'lsa, agar 6 lik son bo'lsa, masalan, 36 bo'lsa, misol keltiraman. 36 ni 10 ga bo'lamiz. Qoldig'i 6 yoki 76 bo'lsa, qoldig'i 6. O'sha qoldiq 57 ning 6-tinchisi bo'ladi-da. 11 ga bo'lsa qoldig'i nechchi bo'lar ekan? 9 degan javob chiqar ekan, tushunarli? Demak, daraja oxiri 6 nomerli bo'lishi kerak ekan-da. Tushundinglarmi? Endi variantda mana bu yerda 6 nomerli qidirmaysizlar, chunki darajada n ni so'ragan, n ni topib ber degan. Demak, hisob kitobga mana bu 7 ga mana buni qo'shinglar variantini. 27 mi? 327 bo'lib qoladimi? Ya'ni mana bular n ni javoblarida bular. Bu n ga javob tanlab qo'ygan variantda. 320 ga 7 ni qo'ysam 327 lik javob bo'yapti.
227 ni 10 ga bo'laman. Qoldig'i necha? 7. O'xshamaydi. Bizga 7 qoldiq kerak emas. Chunki qoldiq 7 bo'lib qoladi. Ko'rdingizmi? Xo'p, 323 ni m ga olsam, bu yoqqa olib kelsam, 130-chi daraja. 10 ga qoldiqsiz bo'linib ketib qoyapti. O'xshamayapti. Bizga 6 qoldiq qolish kerak. Aytmang. N ga 179 olib borsam, 7 ni qo'shsam 186, 10 ga bo'lsam 6 qoldiq qoladimi? 6 qoldiq qoldi degani uni 57 ning 6-chisi bo'ladi degani. 11 ga bo'lsa, javob necha bo'ladi? 9. Demak, mana bu n imiz 179 bo'lgan paytida daraja 186 bo'lar ekanda hisob kitob. Va uni davrga bo'lsam 6 qoldiq qolar ekan. Ya'ni 6 qoldiq degan javob emas, 57 ning 6-chisi bo'ladi demoqchiman. Keyin javobi 9 qoldiq bo'ladi. Tushundinglarmi? Nima demoqchi bo'lganim? Ertaga balki masalan 7 qoldiq qolsin yoki 8 qoldiq qolsin deyish mumkin-da. O'sha payt o'ylaysizlarki, masalan 7 qoldiq qolsin desam misol uchun, uning uchun daraja nima bo'lishi kerak ekan? 7-chi daraja, ya'ni 7 qoldiq qolish uchun davr har 10 tada bo'lsa, qanaqa sonni 10 ga bo'lsam, qoldig'i 7 qoladi deb o'ylash kerak, chunki 7-chi darajada kelar ekan-da u. Qachon 8 qoldiq qoladisa, mana bu 8 qoldiq qoladisa, 3-chi daraja bo'lganda. Ha, buni darajasi oxiri 3lik bo'lsa, 10 ga bo'lganda 3 qoldiq qolib, 57 dan 3 8 degan javob chiqaveradi. Tushundinglarmi? Sal bo'lsa ham aytib bordim qonuniyat. Yaxshi. Savol yo'qmi? Yo'q. Yaxshi, yozib olamiz. 63-chi savolga e'tibor berasizlar. 63da aytayaptiki, mana shu ketma-ketlik 34, 35, 36 ko'rinishidagi uzun ko'p xonali son bor-da. 9 ga bo'lganda qoldiq toping. 9 ga bo'linish qoidasi bilamiz, raqamlar bitta-bitta qo'shib chiqish kerak-ku. Buni raqamlarni qo'shib chiqib o'tirmasdan, men sizlarga o'tgan narsam ikkinchi qismda ham aytganim, sizlarga qonuniyatini tushuntirgandimmi? Ya'ni qanaqa edi, qaraylik. 35 ga qaramanglar. 36 ga bo'lsa qoldig'i necha bo'ladi? 0. 37 ga bo'lsa qoldig'i necha bo'ladi? 1. Undan keyin 38 keladi. Qoldig'i necha bo'ladi? 2. Savol, 39 ga bo'lsa qoldig'i necha bo'ladi? 3 mi? 40 ga bo'lsam-chi? 4 va hokazo 5 qoldiq qoladi, 6 qoldiq qoladi, 7 qoldiq qoladi. Ya'ni qaranglar. 36, 37, 38, 39, 40. 41 ga bo'lganda 5, 42 ga bo'lganda 6, 43 ga bo'lsa 7, 44 ga bo'lsa 8, 45 ga bo'lsa qoldig'i 0. Ha, demak qaranglar. Qaranglar. Nima qoldi? 7, 8 va 9 degan qoldiqlar qoladi, to'g'rimi yo'qmi? Demak 45 ga shunaqa ekan javoblar. E'tibor beringlar, asosiy joy. Birinchi kara-karada biz bilgan 36, 45, keyin kara-kara necha? 54 degan sonlar oralig'idagi raqamlar bor-ku, hammasi nima bo'lar ekan? Savol. 1 dan 9 gacha bo'lgan sonlar yig'inisi nimaga teng? 45 ga? Shunday qoldiqsiz bo'linib ketar ekan. Ya'ni qaranglar, toki 36, 37, 38 va hokazo 45 gacha bo'lgan intervalda buni qoldig'i 0, buni qoldig'i 0. Oralig'idan 1 chiqadi, 2 chiqadi, 3 chiqadi va hokazo 8 gacha chiqadi. Tushundinglar? Chunki 9 chiqsa qoldig'i 0 bo'lib qoladi. E'tibordimi yo'q? Chunki 44 dan 8 chiqadi qoldiq, to'g'rimi? Demak, qo'pol qilib aytganda, ikkita kara jadvallar orasidagi sonlarni yig'inisi nechiga teng raqamlarinisi o'zi 1 dan 9 gacha bo'lsa 45 bo'ladi. 9 ni olib tashlasam 36 bo'ladi. Demak, raqamlar yig'inisi 36 9 ga bo'linadimi? Bo'ladi. 36 9 ga bo'linadimi? Bo'lna. Demak, qaraylik, e'tibor beringlar. Xolos shunaqa bo'yapti. Bir kara jadvalda, ya'ni 9 kara karali bo'lgan sondan keyingi songacha bo'lgan oraliqdagi raqamlari doim 9 ga bo'linar ekan. Ikkita burchakka mana bo'linadi. Tushunarli? Qonuniyat tushunmadimmi? Bo'ldi. Bu degani 36 dan 45 gacha aniq ketadi. 45 dan 54 gacha aniq ketadi. 54 dan 63 gacha aniq ketadi. Unda 63 yo'q bo'lsa 60 bo'linib ketishi aniq-ku. 62 gacha qisqarib ketar ekan shunda. Mana bu yerdan 44 gacha ketdi kushersin? Tushundinglarmi? Chunki 45 ga qaramay 44 gacha ketdi. Demak, degani 63 dan bitta 62 bormi? Ketdimi shundaymi? Ketdi. Mana bu yo'q narsa aslida. Demak, mana shu yoqqacha hammasi qoldiqsiz bo'lingan ekan. Unda mana bu joy qolib ketgan ekan-da. 3 ga 4 ni qo'shsa 7. 7. Buni raqamlarni emas, masalan 34 ga qo'shsa, 34 9 ga 9 ga bo'lsa, qiyin-ku qiynalaman qoldi. O'shancha qo'shayapman. 3 ga 4 ni qo'shsa 7, 7 ga 3, 10, 10 ga 5, 15 qoldiq chiqishi mumkin emas. Shunchaki 15 ni 9 ga bo'lib qo'yaman, qoldig'i 6. 6. Tushundinglarmi yo'qmi? Xohlasanglar ikkinchi varianti. Oldin sizlarga aytgan mana 30, 31, 32, 39 gacha yozib olasizlar. 40, 41, 42, 43, 49 gacha yozasizlar.
50 51 52 53 54 59 gacha yozasizlar. Raqamlarni hammasini qo'shib chiqasizlar. Qandaydir javob chiqadi. O'shani keyin 9 ga bo'lasizlar. Tushundinglar? Bu variant menimcha ma'qulroq bo'lsa kerak. Yetib bordim qonuniyat. O'tgan darsda shu gapni aytgandim, yana bitta qayta ko'rdik bu misol. Xo'p, keyingi misolga e'tibor beringlar. Demek 64-ci savolda aytdi. Mana shu berilgan misol quyidagilardan qaysi biriga qoldiqsiz bo'linadi debdi. Mana buni diqqat qilinglar. 343 nimani qaysi sonni qanday darajasi? 17 ni kvadratda emas, 289 emas bu. 7 ni kubi mana deysiz. Ya'ni 7 ni kubi 343 bo'ladi, to'g'ri? Chunki kvadrat 49, 49 kerak 7, 280 dan oshib, yana 63 qo'shib yuborasiz ustiga. Tushundinglar? 343 beradi. Demek, mana bu narsa 3 ta 12-si minus 7, mana shu 3 ta 12-si nima qadar borsa lozimmisizlar qaraydi. 3 ni 4 kara 3 deb olsam bo'ladimi? Minus mana bu 7 ni kubi bo'ladi-ku. Kubi bilan mana buni joyini alishtirib olsam haqqim bormi yo'qmi? To'g'rimi? 7 ni kubi ichkarida 343 beradi, kvadrat tashqari chiqib qolar edi aslida. Men joyini alishtirdim, ko'paytman. Endi a kub plus b kub, mana bu kubli formula ko'rdinglar? A kub minus b kub. Demek minus bo'yicha ochsam 3 ning 4-tinchisi minus 7 ni kvadrati va katta bir qovus bo'ladi bu taraf. Nima turadi? Ya'ni mana buni kvadrati plus ab plus b kvadrat. Uni yozmayapman. Ko'pincha aytdimki, birinchi qovusda ko'p narsa hal bo'lib qoladi. 3 4-tinchisi nechiga teng bo'ladi? 81 ayirsam 49 ayiramiz. Nechchi bo'ladi? 32. Ya'ni 32 ko'paytiruv nima duram? Shu qaysi songa bo'linadi desa 16 ga bo'linadi. To'g'rimi? Ya'ni 32 ning tagida 16 turib tasavvur qilinglar, qisqarib ketadi aniq. 24 bo'lib qisqarishi mumkin, lekin to'liq qisqarib qoldiqli bo'linadi-da. Qolganlariga bitta mana shu qoldiqsiz variant degan. Tushundinglarmi? Chunki 32 16 kerak 2 deganida 16 lar qisqarib ketadi. Yetib bordimi yo'q? Bo'ldi. Demek tushunarli bo'ldi. Mana bu holatda shturish kvadrat qolsa, mana buni 3 ni 6-ni ko'paytirib 2 deb olsa ham bo'ladi, lekin a kvadrat minus b kvadrat mana bularga tushmaydigan son bo'lib qoladi. Tushundinglar, o'shaning uchun ham ketmadik u yo'lda. Kubligiga qarab ketdik. Xo'p, aytayapti 65-ci savolda berilgan mana shu sonlarni, deyapti, ya'ni 35 dan deyapti, to 2 gacha bo'lgan sonlar yozilgan kamayish tartibida deyapti. 35, 34, 33, 32, 19, 8, 7, 6, 3, 2 gacha borgan, tushundinglar? Yetib bordim. Endi mana shu sonni deyapti, 25 ga bo'lganda qoldi deyapti. Xo'p, 25 ga bo'linish qoidasini mana avval eslab olaylik. Oxiri ikkita raqami 25 ga bo'linish kerak yoki 00 bo'lish kerak. Oddiy misol keltiraman. Xo'p, 150 25 ga bo'linadimi? Yo'q. Bo'linadi. 6 degan javob chiqadi. Chunki oxir raqam 50 da. Tushundingmi? 75 25 ga bo'linadimi? Chunki oxir ikkita raqam 75, 2 ga bo'linadi, 25 ga bo'linadigan son. Xulosa oxir ikkitasiga qarab aytar ekanmiz-da. Mana bu narsa ko'zimga-da endi 32 bo'lib ko'rinyapti-da. 2 emas, 32 ko'rinsin ko'zimga. Chunki 2 dan 3 bor-da. 3 dan 4 bor. Savol. Mana shu narsani 35, 34 va hokazo. To'g'ri, mana 4 turibdi joyida. 25 plus 7 deb olsam-da. Mana shuncha bo'lagi bo'linib ketadimi yo'qmi? Bo'linadi. Ustiga 7 ni qo'shib qo'ysa, mana bu 32 lik narsa bo'lib qoladi, yana qaytib. Mana buni qaytarib beradimi? Beradi. Mana bu 25 lik 25 ga bo'linib ketadimi oxiri? Qoldig'i nechchi qolib ketar ekan? 7. Yana ham oddiy sodda tilda aytganda 32 ni 25 ga bo'lib qo'ysang, qoldig'i nechchi bo'ladi? 7 ekan. Tushuntira oldimmi? Xo'p, savol yo'qmi? Xo'p, keyingi misolga e'tibor beringlar. 66 da aytayaptiki, 4 xonali son mana bu ABCDlar deyapti. Mana shular bir-biridan ayirgin deyapti. Ayirgan paytingda deyapti. Quyidagi mulohazalardan qaysi biri to'g'ri deb mulohaza berib qo'ydi. Avval buni ochib chiqaylik, bo'ptimi? Birlar, o'nlar, yuzlar, minglar xonasi. Minglar xonasi bo'lsa, qaraydi. Bir ish qilsam lozimmisizlar, qaraydi. Shuni soddalashtirib yozaman. Mana 1000 A, tushundinglar? Mana bu narsa 100 B. 10 C. Mana bu bitta D, tushundinglar? Birlar, o'nlar, yuzlar, minglarmi? 1000 ta A, 100 ta D, 10 ta C, mana 1 ta O, tushundinglar mana? Yetib bordim? Nima demoqchiman? Ochib chiqqan paytimda 100 1000 ta A bo'ladimi? 1000 tadan ayiramiz 1000 tani. Nima bo'ladi? 0. A la qisqarib ketgan, sezdinglar? 100 ta B dan ayiramiz nimani? Bittagina B, mana buni. Nechchi qoladi? 99 ta B, tushundinglar? 10 ta C dan ayiramiz 10 ta C. 0 mi? Bo'ldi. Bitta D dan ayiramiz 100 ta D. -99 ta D. Yetib bordimi yo'qmi?
99 çıkıp gitse B minus D. Bir nesi anı bilemem ki 99 ge bölünediğin son bölüş gerekiyor ki 11 ge, 9 ge bölünediğin sonlardan biri. Mülahaza şunu dileyim. Variant ki karayla. 9 ge kaldıksız bölünedibdi. Rastlanan mı? Çünkü 99 vardı. Hop. 33 ge kaldıksız bölünedibdi. Doğru mu gelin? Doğru. 11 ge kaldıksız bölünedibdi. Doğru. 37 ge kaldıksız bölünedibdi. Bir şey çıkıp gitti. Şunu dileyim. Demek yeti vardı mı? Bana bunu açmayalım. Şunu dileyim. Çünkü 1000 ta A plus 10 ta 100 ta B de yazıp çıkışım gerekti. Bunu yazmadım. Razı böylesine. Hop. Demek bu ketti bunun sonu. 67 yeti var veriyle. Bana şu verilgen sonunu 5 ge bölgenini kaldı yaptı. Uzun mu mu? 5 ge bölünüş kaydasını mı? 0 ya ki 5. Demek ahırdaki rakamını bölüp görüşüm gerekti. 6'ını 5 ge bölse kaldığı ne için böyle? 5. 6'ını 5 ge bölse kaldığı 1 bölü. 6'ını 5 ge bölüyor. Doğru mu? Bir artık kalır. Ana yine karaydı. Hop. Ahırki rakam gereken de şunda bize ki. Ahırki rakam deyken ders ödükken mi? Sıla bilen doğru mu? Ha, üç davrı. Ozu esim de çünkü yazıp kuruşumuz gereken değil mi? Ozumuz için. Kagelem resle var için doğru mu? Davrı ne çiydi? Tört diye, topa tört. Yine ozumuz için. Hadi kanak, eski olaylı üçlü birincisi. Üç, üç kvadratı. Yani üç kvadratı. Tokuz, üç kubu. Yigirme yetti, ahırı yettilik. Yani 27'sini yazmayı yapmam. 3 4'ncisi 81 oxiri 1lik. Qonuniyat qaranglar. 3 kere 3 9 9 kere 3 27 oxiri 7lik. 7 kere yana 3 21 oxiri 1lik. 21 ga e'tibor bermanglar, sizlar 1 ga e'tibor beringlar. Kimdir aytishi mumkin 81 bo'ladi, nega 21 deyapti bu deb. Bizga oxiri qiziq, oldidagi qanaqa javob chiqishi emas, tushundinglar? Aniqlab olish uchun 21 deb ketyapsiz xolos. Xo'p, 3 ni 5-inchisi 1 kere 3 3. Qaytib keldi 3imiz. Neşteden keyin? T teng davr tor. Bu davrda olib turib darajaga olib chiqib bo'lardi. 333 ga. Savol. Torga bo'linish qoidasi nima edi? Ikkita raqam torga bo'linishi kerak-da. 33 emas, shu 32 bo'lganida edi. Bo'linib ketardi. Demak, qoldig'i nechchi? 1 ortib qoyapti. Demak, 333 ni 4 ga bo'lgan paytim qoldig'im 1 bo'lgan yetib bordimi? Yoki bo'lib ko'rasiz o'zingiz tushunmasangiz. Demak, 1 degan qoldiq qoldi. Bu 1 degan qoldiq degani emas. 1 bu 3 ning birinchisidan chiqadigan javob degan, tushundinglarmi? Mana bundan chiqadigan oxirgi raqam nima bo'lgan ekan? 3 plus 1 turibdi. Qandaydir 4 qo'shsa. Oxirgi raqam 4 bo'lsa, 4 ni 5 ga bo'lsa qoldig'i nechchi bo'ladi? 4 ni o'zi bo'ladi. Kichik sonni katta songa bo'lsa, qoldiq kichkinasini o'zi bo'ladi, tushundinglar? Savol yo'q. Yaxshi. Keyingi misolda aytayaptiki. Xo'p, 69 da 53 ni 53-chi darajasini 9 ga bo'lganda qoldiq. Oya biz bundan murakkabini ko'rdik-ya. Ya'ni 11 ga bo'lgan 9 qoldiq qolsin degan savol. Bu uncha ancha osonroq bunga qarang, soddaroq nisbatan. Endi qaraylar, eshitamiz. Demak, mana bu narsani, mana bu narsa ikki xil yo'li bor, ikki xil yo'li bor. Men 53 ni davrini qidirib-qidirib borsam bo'ladi. Tushundinglar? Ya'ni bo'lib-bo'lib ketsam bo'ladi. Xohlasam, tinch yo'li, osonroq yo'li, darajani maydalab-maydalab 9 ga o'xshatadi. Ya'ni bunaqa misolni to'plam savollarda ham ishlaganmiz. Axborotnomamizda ham 953 ga bo'lamiz. Qoldig'i nechchi bo'ladi? Qoldig'i 45 bo'lganda bo'linib ketadi. 8 qoldiq qoladimi? Ya'ni mana bu narsa 9 kere 5 qo'shib 8 degandek gapda. Bu 9 ga karrali son bu. 45 bo'linadigan son. 53 turibdi. Mana bu tashlab ketardi esingizda bo'lsa 45 dan. Chunki 9 ga bo'linadi derdik-da. Faqat nima qoladi? 8 qoladi. Endi 8 ni 53-chisi yetmayapti 9 ga. Tepadan qarz olardik. Endi 53 nechi karadir, nechi kara emas, chunki u tub son bo'lganligi uchun 8 ni birinchisi ko'paytir, 8 ni 52-chisi olsam bo'ladi, to'g'rimi yo'qmi? Tushunarli? Endi mana bir maydalash iloji bor, ya'ni 8 ko'paytiruv 8 ni kvadratini 26, 8 kvadrat nechi bo'ladi? 8 ko'paytiruv 64 ning 26-chisimi? Endi qaranglar. Mana bu 64 ni 9 ga bo'lish imkoni bormi yo'qmi? 63 bo'lib ketadimi? Qoldig'i nechchi bo'ladi? 1. Ha, ya'ni mana bu narsani oddiy qilib aytganda 63 plus 1 deb olsam, bu tushib qoladi, to'g'rimi? 1 ni 26-chi darajasi nima bo'ladi? 1. Faqat nima qolib ketdi? Savol, 8 ni 9 ga bo'lsa qoldig'i nima bo'ladi? 8 o'zi bo'lib ketadi. Tushundinglar? Mabodo mana bu 16 bo'lib qolganda, mabodo 16 qoldiq chiqishi mumkin emas. 16 nima qilamiz? 9 ga bo'lib qo'yamiz. Qoldig'i 7 bo'ladi, tushundinglar? Xo'p, savol yo'qmi? Yaxshi yozib olamiz.
Demek 73 savol e'tibor berasiz. 73 misolda aytayaptiki, raqamlar yig'indisi 20 ga teng bo'ladigan eng kichik natural sonni deyapti, 4 ga bo'lganda qoldiq deyapti. O'z bir narsani kelishilikda, masalan, misol keltiraman. Misol uchun mana 53 degan son bor-a, raqamlar yig'indisi nechaga teng? 53 ta o'ziniki, 8. Ikki xonali sonni eng katta katta 9 9 ga raqamlarni olgan taqdirimda ham 18 degan javob chiqadi-da. Eng katta raqam 9 u. 20 chiqish kerak bizda. Demak, aqlim aytayapti, 3 xonali son. Tushundinglar? Chunki 2 xonali maksimal raqamlarni olgan taqdirimda ham 18 chiqib qo'yapti-da. 20 chiqishi 2 xonali son bo'lgan, tushunarli? Demak, o'ylayman-da. Savol. 199 qilsam ham-da, raqamlar yig'ilsa nechchi bo'ladi? To'g'rimi? Endi qarang, bunaqa narsa-da. Ya'ni mana bu holatda, misol uchun, 9 yozsam, oxiridan kelaman-da. Yana 9 yozsam, ikkita katta katta 9 yozsam-da, yig'ilsa nechchiga teng bo'ladi? 18. 18ga, 20 ga nechchi yetmayapti? Mana bu jinchi bo'lgan ekan. 299 degan sonimiz orqa tarafdan kelsam-da, agar teng eng katta bo'laklay bo'lsam, 299 degan javob chiqadi. Endi men aytaman, mana shu eng kichik natural son bo'lsa kerak deyman. Javobda eng kichkina bo'lsin deganda, chunki variant ko'p 20 chiqarishi. Masalan aytaman, misol uchun 7, 7, 14, masalan 677 ham degan variant bo'lishi mumkin-da. Masalan. Lekin u eng kichigi deganligi uchun men aytamanki, o'z bunaqa narsa-da. 785 masalan 769 desam misol uchun eng katta son qaysi 785 deyman, to'g'rimi? Bir narsada. Misol uchun mana bu yuzlar xonasi eng kattasi, to'g'rimi? Mana bundan birinchi kelgani qaysi biri kattaroq? 8, ya'ni 8 katta bo'lgani uchun aslida bu katta bo'ldi deyiladi-da, aslida o'rgatayotgan paytda. Ya'ni xona birliklari bo'yicha solishtirib chiqiladi-da. Birinchi maytman, yosh bolalar o'rgatayotgan paytda shunaqa o'rgatiladi. Endi mana bu holatda 5 9 turibdi. 9 kattaroq-ku. Nega bu katta bo'lmadi demaymiz-da biz? Chunki bundan oldindagi xona birligi bu kattaroq bo'lganligi uchun bu katta bo'lib ketdi. Keyingilar hisobga o'tmay qoladi shu tushundinglar. Ming mana bu 9 9 bo'lsa ham, mana bu 1 2 bo'lgan taqdirda ham bu 3 tasi ketmagan, bulardan katta bo'lganligi bilan bu yutqizib qo'ygan shu bundan oldingi xona. Demak, xulosa oldidagi raqamlar kattalashgani sari u son kattalashib borar ekan-da. Tushunarlimi? Demak, eng kichkina javob chiqish uchun mana bu birinchi turgan xona bir oldidagisi kichkina raqam bir raqam bo'lishi kerak ekan. Demak, bildimki, 9 9 qilsam mana bu 2 bo'lar ekan, 9 9 3 qilsam u oshib ketadi, to'g'rimi? Demak, qolgan variantlari o'zidan katta sonlar chiqadi. Ya'ni misol kimdir aytishi mumkin, 100 deydi misol uchun, Nuy Muhammadga misol uchun 100 da 200 imiz boshqa variant yo'qmi? 200 misol uchun 87 qilsam bo'lmaydimi deydi misol. Bunda kichkina variant bor-ku deydi. Lekin qo'shsa 20 ga yetib bora olmaydi-da. Tushunyapsizmi? Yetib bordimi? Ya'ni qo'shsangiz 20 chiqmaydi baribir. Demak, 299 degan son bo'lgan ekan aslida bu va u nechiga bo'ldi deyapti? 4 ga bo'ldi deyapti. Shu 96 bo'lganda bo'linib ketarmidi? Demak, qoldig'i nechchi bo'ladi? 3 qoldiq bo'lar ekan. Ya'ni mana shuni 4 ga bo'lasizlar, chiqadigan qoldig'i 3 qoldiq chiqar ekan. Tushunarlimi? Xo'p, savol yo'q-a? Keyingi misolga e'tibor berasizlar. 71-chi savolda aytayaptiki, 100 dan 320 gacha bo'lgan sonlar berilgan bizaga va o'sha oradagi qanaqadir sonlar juda ko'p, aytayapti. Qanday sonni 13 ga bo'lsa qoldig'i 10 chiqadi, deyapti. O'sha sonni 10 ga bo'lsa qoldig'i 7, shu sonni 5 ga bo'lsa qoldig'i 2, deyapti. Bu tanish savol. Oldin ham ishlaganmiz, to'g'rimi sizlar bilan? Ya'ni bunaqa tipdagi savollar mana bular uchun nima qilardik biz sizlar bilan har doim? Ekubekku topardik, ya'ni ekukuni topardik. Xo'p, 10, 13 va 5 ga qanaqa ekuki bor desa, 13 degani faqatgina 13 ni birinchisi 13 kere 13 degan degan bu. 10 degani 5 kere 2 degani, 5 esa oddiy 5 ni o'ziga teng, to'g'rimi? Ya'ni ajratilgan payt shunaqa. Hammasi uchun umumiy mahraj deganday gapdi, ya'ni ekukuni topyapsiz sizlar bilan. Hammasida bir xil, bir eng kichkinasi, eng kattasi 2 bor. O'xshamasa ham 5 olaman, o'xshamasa ham 13 olib qo'yaman, to'g'rimi? Javob nechchi? 130. Ya'ni 130 degan son barchasiga qoldiqsiz bo'linadigan son. Va aytganim sizlarga bunaqa misollarda. Bo'linma bilan qoldiqning farqi 2 ga teng, 3 ga teng. Farqi 3 ga teng, farqi 3 ga teng. Mana shu farqni ayirib qo'yish kerak deb o'rgatgan, to'g'rimi? 127 degan son shu chegarada bormi? Bor. Bu birinchisi. Nechta bor shunaqa deyapti, ichida deyapti. Savol. 130 emas, shundan 2 barobar kattasi 260 tanlaganimda ham qoldiqsiz bo'linarmidi? Qoldiqsiz. Ulardan 3 ta ayirib tashlasam 257 degan javob shu intervalda bormi? Keyingisini yana ko'paytirsam, ya'ni mana buni ko'paytirsam ana endi.
2 ga ko'paytirdim buni. Endi 3 ga ko'paytiramiz. 300 90. 3 ni ayirgan taqdirimda ham 387 bu oraliqda yo'q. Demek jami nechta raqam bor ekan? 2 ta. Xulosa. Xulosa. O'zi biz buni topishni bilardik, faqat bittasi. Keyingi qadamni topish uchun topgan EQQ'ni deydi. Necha ko'paytirasan? 2 ga yoki 3 ga yoki 4 ga vaziyatga qarab nima qilasang, ichiga tushirasan. Tushundinglar? Lekin doim chiqqan javobdan orasidagi farq nima ayrilar ekan? 3 ayrib ketilar ekan. Tushundinglar chiqqan javobni? E'tibordim. Xo'p, savol yo'q. Xo'p. Keyingi misolga e'tibor beringlar. Demak, bunda 2 ta variant bor ekan. Xo'p, keyingi misolimizda aytayaptiki, qandaydir sonni 13 ga bo'lgan paytimizda, xo'p, 72 da sonni 13 ga bo'lganda bo'linma toq son bo'lsa, qoldiq 7 ga teng bo'lar ekan. Shu sonni 26 ga bo'lgan nechi qoldiq qoladi? Men o'zim misol keltirmoqchiman-da, qaranglar. Bitta son o'ylaylik, bitta son olaylik. Va uni javobi, ya'ni bo'linmasi qoldig'i butun toq son chiqsin va qoldiq 7 bo'lsin. Eng zo'r variant nima qilish kerak? Mana bu 7 ni bunisiga qo'shib qo'ysam, nechi bo'ladi? 20 degan son bo'ladimi? 20 ni 13 ga bo'lsam, ichida nechta bor? Bitta butuni bor. Qoldiq nechi bo'ladi? 7, tushundinglarmi? Qaytaraman. Qoldiqni shuni ustiga bitta qo'shib qo'ysam 20 degan son bo'ladi, to'g'rimi? 20 ni 13 ga oddigina bo'lsam, ichida bitta butuni bor, qoldig'i 7. Yetib bordimi yo'q qo'shgan? Qattan qo'shyapmiz, nega qo'shyapmiz degan savol bo'lmayapti chiqarib. Shunchaki o'zi birinchi son o'zi aslida 7 aslida 7. Chunki doim aytamiz, bitta son o'yla, 13 ga bo'l, qoldig'i 7 chiqsin desam, 7 ni o'zi deb javob qaytarish o'rgatganman sizlarga. Endi 7 ni 13 ga bo'lsam butun qismi yo'q-da uni. Tushunyapsizlarmi? 0 da. Endi juft to'xta olmadi mana bu narsani. 0 u. O'shaning uchun ham undan bitta kattaroqni olishim kerak, bitta oldinga qadam tashlashim kerak. Tushunyapsizlarmi? Demak, bu bitta kattaroqni, demak, ustiga qo'shsam 20 degan son. Haqiqatan shunaqa. Tushundinglar? Savol yo'q? Endi o'xshadi. Demak, qanaqa son bo'lgan ekan? Mana bu a'yimiz 20 bo'lgan ekan. Tushundinglarmi? Ya'ni 7 ni qo'shib yubordim 20. O'sha son 20 bo'lgan ekan. Shu 20 nechiga bo'ldi deyapti? 4 ga bo'lib ber, qoldig'i nechi bo'ladi deb. Nechi bo'ladi qoldig'i? 0. Qoldiq 0 bo'ladi. Tushunarlimi yo'q? Bir o'xshab qolgandir-da demaysizlar? Boshqa variant tanlab ko'rmaysizlar? Rozimisizlar? Ko'ramiz. Hisob. Xo'p, 13 dan 2 barobar katta sonmi 26 mi? 26 da 7 ni qo'shing ustiga. 33 mi? 33 ni 26 ga bo'lsa 2 barobar degani bu degan 2 degan javob chiqadi deganida. 2 o'xshamaydi. 3 barobar kattalashtiramiz. 39 bo'ladi va ustiga 7 ni qo'shamiz. Nechchi bo'ladi? 46. Demak, a'yim 46 bo'lgan paytida, 46 bo'lgan paytida 13 ga bo'lsam, javobi nechchi chiqadi? 3. 3 butun chiqadi. Qoldig'i nechchi bo'ladi? 7. Demak, a'yimiz nechchi bo'lgan ekan? 46 bo'lgan ekan. Shu son uzr 26 ga bo'lgan ekan, 4 ga bo'libdi-ku. Uzr. 4 ga emas, 26 ga bo'ldi degan ekan. Yaxshi, ikkinchi variantni ko'ribmiz. Hozir sal qo'yib o'tib ketardik. 26 ga bo'lgandek qoldiq topdi degan ekan. 20 ni 26 ga bo'lsa qoldig'i nechchi bo'ladi? 20 ni o'zi bo'ladi, ya'ni kichkina sonni katta songa bo'lsa qoldig'i o'zi bo'ladi, chunki 20 ni o'zi bo'ladi. Tushundinglarmi? Xo'p, mana bu ham nechchi bo'ladi bizda? Bo'lsak, 26 ga bo'lamizmi 46 ni? 20. Ichida nechta bor? Bitta bor, to'g'rimi? 20 chiqadi, 26 chiqadi. Qoldig'i nechchi bo'ladi? Yana 20. Tushayaptimi? Demak, o'sha sonni 26 ga bo'lsa qoldig'i 20 ekan, boshqa variantida ham yana nechi chiqar ekan? 20 degan javob chiqar ekan. Savol yo'q? Yaxshi. Xo'p, keyingi misolga e'tibor beringlar. 73 ta. Mana shu berilgan sonni 9 ga bo'lganda qoldiq. Biz sizlar bilan bundan oldingi misollarda mana bu qismini bo'ldik, to'g'rimi? Shu misol ishlaydi, mana bu misol. Qoldiq adashmasam nechi chiqdi? Boya ishlagan paytimiz 64 bo'lib qoldi, 1 8 chiqdi, 8 ga 1 8 degan javob chiqdi, esinglarda bo'lsa. Mana bu yerda 8 qoldiq chiqadi. Endi buni ham topib olasan deydi. Keyin nima qilasan, kelasan, solishtirasan deydi. O'shaning uchun mayli, mana buni boshqatdan yozmaymi? Yo'q, yozmayman. Bora bu nima? Ya'ni bundan chiqadigan qoldiq 8 chiqqan, 70-chi savol edi u. Aytib keta qoldi shu narsani ham. 69-chi savolda ko'rgan ekanmiz, tushundinglar? Mana shuni o'zini bo'lganmiz. 8 degan javob chiqqan, xullas. Endi bu yo'q bilan ish qilamiz sizlar bilan. 38 ni bo'lib ko'ramiz. Ya'ni mana bir chekiga yozib olay, 38 11 degani. 38 ga bo'lsam qoldig'i nechchi bo'ladi? Qoldig'i 2 bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni 36 qo'shib 2 degani, 36 tushib qoldi, 2 ning
11-ci sınıf qaldı. 2-9 yetməgənlik üçün dərəcədən qarz alaman 11 tüp son bölgənlik üçün 2 kərə qalaman. 2-ni 1-ci, 2-ni 10-ci da alaman. Xop, 2 kəpə etirliyəm, mənə bu nərsəni. 2-ni 10-ci, 1-20 torliyəm biləsələm. Aşına qədə yaz orsam, razı mısınlar? Səval, 9-gi bölünüş qaydası, qaydası yəni, rəqamlarını qoşub qorganım bilən, doğrudan doğru bölgənimdəgi qaldıqları bir xil çıxadı mı? Nima deysizlar shunga? Qaytaraman. Raqamlar yig'indisini qo'shib bo'lib ko'ryapman 9 ga. Va shu turishi bo'lib ko'ryapman 9 ga. Javoblar bir xil chiqaveradimi? Qoldiqlar o'xshaydi. O'sha ishni qilmoqchiman, ya'ni 1029 9 ga bo'laman deb harakat qilmayman. Raqamlarni qo'shaman. 1 ga qo'shaman 0 ni 1, 1 ga qo'shaman 2 ni 3, 3 ga 4 ni qo'shsam 7. 7 ni 9 ga bo'lsam qoldig'i 7 ni o'zi. Mana bundan qoldig'i necha ekan? 7 qoldiq ekan. 7 kere 2 14 qoldiq chiqishi mumkin emas. 14 ni bo'lib qo'yamiz 9 ga qoldig'i 5. Bundan qoldiq 5, bundan qoldiq 8. Ikkalasini nima qilyapti ikkalasini o'rtada? Ko'paytiryapti. Demak 40 degan qoldiq chiqishi umuman mumkin emas. 9 yana qayta bo'lib qo'yasizlar. Nechchidir ham? Bu yoq qoldiq nechchi? 4. Tushundinglarmi? Yetib olyaptimi? Xohlasanglar boya aytganimdek 2 5 ni 32 qilib kvadrat qilib ishlasanglar bir xil javob chiqadi. Mana shunchaki tezlashtirdim ozgina. Savol yo'q. Xo'p, xohlasanglar 1024 9 ga bo'lasizlar. 7 degan javob chiqadi. Qoldig'i 7 chiqadi, tushundinglar? Bir xil natijani beradi. Siz yetib boryaptimi? Yaxshi yozib olamiz. Demak, 74-chi savolga e'tibor berasizlar. 74 da aytayaptiki, 3, 4 va 5 ga bo'lganda qoldig'i 1 chiqadigan dastlabki 3 ta natural sonni topgin, ularni qo'shib ber deyapti. Qaranglar. Bir ish qilamiz hozir. O'zi 3, 4, 5 ga bo'linadigan sonni topfasamda, hammasida standart qoldiq 1 ekan-ku. Ustiga 1 ni qo'shib qo'yamiz, tushundinglar? Boshqa payt ayirayotgandik-ku. Unda qoldiqlar har xil chiqayotgan. O'sha payt ayirardik, tushunarli? Farqini ayirardik. A bunda qoldig'i bir xil bo'lganligi uchun ustiga 1 ni qo'shib qo'yasiz, tushundinglar javobga? Demak, 3 4 5 uchun umumiy xarajat necha beramiz? 2 ku. Necha beramiz? Ya'ni hammasi uchun umumiy xarajat 60 beramiz, to'g'ri? Ya'ni 60 bo'ladigan bo'lsa, ustiga 1 ni qo'shib qo'ysam, 61 degan son bo'ladi. Ya'ni 60 qo'shilgan 1 61, ya'ni 61 3 ga bo'lsa ham qoldig'i 1 chiqadi. 4 ga bo'lsa ham, 5 ga bo'lsa ham qoldig'i 1 chiqadi. Tushunarlimi? Demak, 60 topish muammo emas, ustiga 1 ni qo'shib qo'ysam deya keladi, to'g'rimi? Ikkinchi masalani qaraylik. Kengisichi deyapdi. Endi kengisini aytaman o'zim uchun-da. 60 ga, ya'ni topgan 60 imga 2 barobar kattasi nechchi? 120. Ustiga 1 ni qo'shib qo'ysam nechchi bo'ladi? 120. 1. Tushundinglar-ya? 60 dan 3 barobar kattasi 180, ustiga 1 ni qo'shib qo'ysam nechchi bo'ladi? 181. Qaraylik. Qaraylik. Hozir shu uchalasini qo'shinglar-da. Qaysi uchala? Uchala topgan sonlarimiz deyapti, qo'shib bergin deyapti. Nechchi bo'ladi? 363. Xo'p, demak 3 qarab turinglar. 363 degan javob bor ekan. Lekin bu noto'g'ri javob bo'lib qoladi. Qarang, bir narsa bor-da, bizga 3 tasini topib, dastlabki 3 tadan top bo'lib qo'y degan, to'g'rimi? Ya'ni qo'shib qo'y degan, to'g'rimi? Biz ham boshidan boshladikmi, 61 dan boshlab? Ha? 363 degan javob xato javob deyapman-da, lekin. Nima qolib ketdi hozir? Qatta xato qilib qo'ydik biz hozir. Tushundinglarmi? Qaysingizga? O'sha 3 4 5 lar. Yo'q, yo'q, yo'q. Orada sonib ketganda. Qaranglar. Savol. Qoldiqni o'zi 1 desam-da, 1 ni 3 ga bo'lamiz, qoldig'i nechchi bo'ladi? 1 ni 4 ga bo'lamiz, qoldig'i nechchi bo'ladi? 1 ni 5 ga bo'lsa qoldig'i nechchi bo'ladi? Dastlabkisi nechchi bo'lgan ekan? 1 61 dan oldin 1 bo'lgan ekan, tushundinglar? E'tibordim shu gapim. Demak, 1 ni e'tiborsiz qoldirib ketib qoldik-da hozir biz sizlar bilan. Javob bor ekan demoqchiman, tushuntira olyapman? Birinchi javob nechchi bo'lgan ekan? 1. Ikkinchisi? 3. Uchinchisi? Bu kerak emas ekan, chunki 4-tinchisi bo'lib qolgan ekan aslida, tushundinglar? Shu uchalasini qo'shamiz endi. 182 1 bilan 183 degan javob B javobi bor, tushundinglar? Hop, e'tibordim xullas, nima qilganimiz? Kamchilik tushundinglar? Demak, o'sha paytda biz aytilgan qoldiq topib ketar ekanmizda. Endi men aytaman, shu paytgacha unaqa qilmadik-ku biz. Shu paytgacha ekko kun topdik-da, ustiga 1 ni qo'shib o'tib ketadik, 1 ni ayirib yurgandik shu paytgacha. Nega kelib kelib shu misolda kelib turib, aynan shu 1 ni hisobga olib qoldik biz. Yo'q, unda ham aytardim. Eng kichik natural son toping degan savollarda ham biz ekko kun topdik-da o'sha paytda. Lekin bu savolda hammasida qoldiq standart 1 bo'lganligi uchun shu ishni qila oldik.
Mesela bunun 3'ge bölgende kaldık, 2'ge, 4'ge bölgende kaldık misal için, 3, 5'ge bölgende kaldık misal, 4 ise başka gelmedi. Yani her hal kaldıklar etken de 2 gün tapıp, orası da kaldık bilen son orası da farklı ayırıp koyup tapıyor etken deyik. Çünkü değil mi? Kaldık her hal edip ayıp. Kaldık bir hal bölgen payet de, bana şu kaldıkını özü en küçüğüne bakıp kalın. Çünkü aldın mı? Birincisi o şu kaldık da özü böyle, her daim. Yeti vardı? Böyle. Kengi misal yeter veriyle. Demek ki kaldığını hiç yığın seçici bakın eki. 1.83'ü değil lan. Hop, kengi misal 75'te yeter yaptı ki. Hop. İki konali natural sonunu rakamlar yığındısı ki bölgende bölünme 8 kaldığı 2 çıkarken. Rakamlar yığındısı ki bölgende. Karayla da. Uzun A bölü B ten kana kadar tıse ken kaldık çıkardı. Doğru mu? Başına cevap çıkardı. O zaman bana bir an top bergensem A disle B kopyatörü tıse plus kaldık disle. Doğru mu? Bana bir an top için. Şuna kadar. Şuna formu. O zaman kitapla da bana formu vereceğiz. Bölünme, bölüçe, bölünme ve kaldık diye misliler bile ne? Ne eti yaptı? İki konali son ne? Karayla. İki konali natural son ne? Rakamlar yığındısı ki bölgende. Hop, iki konali son kana kadar x iri diyen son mu? Evet. Rakamlar yığındısı ki bölüptü. Bölü diye bana binerse? Ben şimdi ne kadar okuyayım? Kasır çıkıtsam razı mısın? Rakamlar yığındısı x plus y ki bölgende de yaptı. Bölünme bu cevabı mı şimdi? Kaldığı ne çıkıyor? Kaldığı 2 iken çünkü değil. Hop, ne de yaptı ki? Rakamlar köpeytmesi ki bölgende ise bölünme 5 çıkar. Rakamlar köpeytmesi mi? Yani x köpeytir, y köpeytirgen de 5'ge bölgende kaldığı 2 çıkarken. Rakamlar köpeytmez. X köpeytir y bu çün değil. Mesela 51 degen son olsa 5 köpeytir 1 degen çün değil. O şanı 5'ge bölgende 5'ge bölgende. Özür. Rakamlar köpeytmesi'ge bölgende. Hali boyagi sonumuzu. Yani 2 xonali sonumuzni köpeytmesi'ge bölgende bölünme degen cevabı degen mi? Kaldığı ise de 2'ge teng bo'ladi. Yetib bordim. Şu son rakamlarının orta aritmetikini topin. Yani x topup, y topup, koşup, 2'ye bölüp koydu. Çünkü değil. Hop, şunca malumat var bize de. Yeterli malumat var. Hop. Bana bunu açışı bilesin. Bana bunu topuş için, o da aslıydı. Bunu münce kopyaltır, bunu koşuş kere bilesin. Bana haz organdı. Ya anı topuş için. A, bana bir vaziyettir. Haz bize de. Anı topuş için mi işe yaptı? B'ni C'yi kopyaltır yaptı. Yani bana bunu kopyaltır etsin. Kendine içini koşursan kaldığını koşup koyasın. Yani bana bir x, y açalımız. 10'da x koşulgen y beraber 8 x koşu 8 y kopyaltırdım. Alakada 2'ni koşup koydum. Yeti var mı? Savalı yok mu? Anıgı. Hop. Bir taban kapatacağım. Bunu bir kapatacağım. 2'de x kaladım. Hop. Bunu bir kapata kalaylık benim. Bir kapatacağım. 7'de y. Plus 2 mi? Ben 2'ye bölü vardım. X beraber. Hop. 7'de y taksın için 2 koşulgen 1. Bana şu korunuşta kalat bu. Doğru mu? X ve y'ler nemeler? Rakamlar. Rakamlar. Çünali. Şimdi rakamlar ne işte böyle? 10'da 0'dan başlayıp 9 geçe 10'da. Ben 2'ye şuna kanki bölünlediğin son alışım geri y'yim ya. Çıkan diyen netice rakam çıkış geri. Çünkü değil. Birinci variant uzun uçan deyip 0. Çünkü 0'de bolsam 0, 0'ye 1'de koşsam 1 için öyle. Gelin, ben yakın bir üstün kılamaz yine yine. Ben yakın yazalımız. Hop, x ve y için cadvalı yaptı. Şuna öyle bana. Gettik. Demek y'im 0 bölgen payet x ne çıkı yaptı? 1. 1 için değil. Yeti bu arada mı? Kengisi de y'ki 1 almayayım mı? Çünkü 2'ye bölüm müydü? 2'ye kareli son. 2'ni alsam y'ki. Y'ki 2'ni alı diyeyim olsam. 1 çıkadı. 1 kere 7. 7 7'ye 1'de koşsam 8. 8 diye rakam çıkışı mümkün mü? Mümkün. Hop, 4 olsam böyle de 3 almayız. 4 2'ye bölsem 2. 2 kere 7. 14'ye 1'de koşsam 15. Mamınge 4 olsam 15 diye son çıkıp gitti. Rakammez. Bu taraf atmayın böyle. Çünkü değil. Kolgellerim uzun uzun oyundan çıkıp gitti. Çünkü 6'ını alasan, 8'ı alasan netice kattalaşıp gitti. Kopyatır koşulun yapıyor. Çünkü değil. Demek ki ne işte variant var ki? 2'de 10 ve 82. Şimdi bu tarafta sezgisinden bir şeylerim yok değil mi? Şunca ki topken iki tane variantı bana bunu koyup koyamak. Kaç birini becererken de. Yeti var mı? Bu iki tane çıkıp yürümeyi de yapın da. Şimdi uzunca öyle yapın. 10 degen son bu sekere gidiyor. Yok. Uzunca da. Şimdi uzunca öyle yapın.
10 degen son ne? Yani 10 degen son ne? Rakamları köpeytmesi. Bir kere 0 neçe bölü? Mahraj ne mi kal? Boş toplam kal. Çün deyle? Uşu 10 atmayın bugüne. Yeti bardım. Kengisi 82 degen son ne? Rakamları köpeytmesi neçe getirin? 8 kere 2. 16 ge bulsa hakikaten 5 de butonu var mı? Kaldığına hiç çıkın. Aytilgan son aslida 82 degan son bo'lganiga tushundinglar? 82 ni o'rta arifmetik so'ralyapti, raqamlar yig'insin. 8 ga qo'shamiz 2 ni va bo'lamiz 2 ga. Natija 5. Tushuntira oldimmi yo'qmi? Qaranglar, bu tarafta qoldirib, bu tarafta ishlab chiqib, ikkalasini sistema qilib ishlaganim yo'q. Buni ishladim, ikkitagina variant chiqdi. Shu variantni bu yoqqa olib kelib ko'rdim, qaysi biri to'g'ri kelar ekan deb. Tushundinglar gapim? Bo'ldi, savolim. Yaxshi. Keyingi savolga e'tibor berasizlar. Keyingi misolimiz aytayaptiki, yaxshi savol bu ham. 78. 323, 254 va 70 sonlarining har birini qanday natural songa bo'lganda qoldiqlar bir xil chiqadi. Eng zo'r yo'li aslida bo'lsa variantdan bitta bo'lib chiqish aslida shunaqa. Kim so'rasa shunaqa tavsiya berganmiz o'zi. Xo'p. Buni ham shunaqa qilsanglar bo'ladi. Lekin İşlanış yolu ekeradigan bo'lsak, sal cho'ziladi da faqat rozi bo'lasizlar. İşlanış yolu yoqmay qolsa, demek javobdan bitta bitta nima qilasizlar, o'zimiz bilgandek bo'lib ketaveramiz. Tushunarlimi? Bo'lish variantini hamma biladi, ya'ni bo'lib keta olamiz. Endi qaranglar, 323 ni 323 ni. Ya'ni hammasida qoldiq bir xil chiqadi, deb to'g'rimi? Qoldiqni S deymi yoki qanaqadir Q deymi? Q deb kichkina Q harfi belgilab ketaveraymi? Qaranglar, 323 aslida A ko'paytiruv B qo'shuv qanaqadir qoldiq chiqadi, to'g'rimi yo'qmi? Ya'ni mana bu A ni topish uchun B ga C ni ko'paytirib, Q ni qo'shish kerak, to'g'rimi? Demak, aslida ikkita son ko'paytirilgan paytda ozginagina qoldiqni qo'shib yuborsam shu son paydo bo'ladi, tushundinglarmi? Endi 254 ni yana qandaydir o'sha A ga bo'lsam, uni javobi qanaqadir C, qoldig'i esa tushundinglarmi yo'qmi? Aytayapti, qanday songa bo'lganda deyapti. Hammasi bitta songa bo'linyapti-da. Hammasini A ga bo'lib chiqyapman, tushunyapsizlar? Lekin javobi B chiqadi, qaysindadir C degan javob chiqadi. Lekin qoldiq doim nima chiqishi kerak? Bir xil chiqishi kerak, yetib bordim. 70 ni A ga bo'layapman, yana buni ham har doimgidek va u qanaqadir A B C D degan javob chiqadi, to'g'rimi? Lekin qoldiq yana bir xil chiqishi kerak, tushundinglar mana? Uch xil holat. Endi mana sistema. E'tiborli bo'linglar. Bu holatda sistemani ayirib olsam-da 323 dan ayiramiz 254 ni. Hop, ayirsam 9, bu yoqda bir qolsa 69 ekan. Mana bu A B plus qoldiq qoldimi? Savol. Bu turib tursam hozircha maylim? Azgina joy tashlab ketaman mana pastiga. Hop, keyingisi. Endi mana bu ikkalasini ayir. Hozir bu ikkitani ayirdim-ku sizlar bilan. Endi mana bu ikkitani ayiraman. O'rtani tushundinglar? 254 dan buni ayirsam. Demek oxiri 4, buni ayirsak 8, 180 4 chiqadi. A C uzr bir narsa aytib ketdim. Ayirgan paytimizda sistema mana bu ayirdingizlar bilan, mana bu ayirish kerak, to'g'rimi? Ya'ni guruhlashda A ni olib chiqib ketsam, ichkarida B minus C kim tushunmas shu joyiga? Qoldiqlar qisqarib ketgan tushundinglarmi? Qaranglar, AB minus AC bo'lgan guruhdan A ni olib chiqib ketdim-da, B minus C qoldi, tushunarlimi? Bu misol turib tursin mana. Endi keyingi holatga e'tibor beringlar. Keyingisi mana bu ikkalasini ayiryapman. Nechi chiqdi? 184 barobar A dan maqula qisqarib ketishi aniq ayirgan paytda. Ikkalasida ham nimalar bir xil? A ni olib chiqib ketsam bunisida C minus D. Keyingisida mana bu ikkita burchagini qilsam tepa bilan pastda. Hop, ayirib olsam. Hop, 3 ayirib olsam 5 253mi? Teng A mana bu joyda olib chiqib ketgan payt B minus D. Tushundinglar? Mana uchtali sistema, uchtali noma'lum narsa aslida. A, no, A, B, C to'rtta noma'lum, lekin uchta sistema-ya. Qiynalamiz aslida, mana qiynalish narsa bu. Son tanlaymiz, xususiy holat bo'lib qoladi bunaqa vaziyatda, qaranglar. Xo'p. O'z umuman 69 qanaqa songa bo'linadi? Bitta misol keltiringlar menga. 3. Faqat 3 ga bo'linadimi? Yanachi? Bo'ldi. 3 ga bo'la olamiz-da. Chunki raqamlar yig'insa 15 ta. Javobi 23. To'g'rimi? Ha, bu degani o'zimchalab o'ylayapman-da. 23 kere 3 yoki 3 kere 23 ta, to'g'rimi? Mana variant aytayapman, tushundinglarmi? Men o'zimcha aytayapman, 3 kere 23 bo'lgan bo'lsa kerak, deyapman, o'zimcha. O'zimcha. Demak,
Qaraylar, A necha bo'lgan ekan? 3 mana bo'lsa 3 keladimi o'rniga misol uchun? 3 bo'lsa. Savol 3 mana bo'lsa bo'linadimi? Yo'q. Demek A 3 bo'lmagan ekan, A necha bo'lgan ekan? 23. Mana bu admin bo'lib turib, A ga 23 ni bunga 3 ta olganim tushundinglarmi yo'qmi? E'tibordim. Nimaga boy admin qildim? Chunki 3 ta olsam, mana bu yoqqa qoldiqsiz bo'lish kerak. Chunki qoldiqlar qisqarib ketib bo'ldi. Tushundinglarmi? Necha keladir, necha kerak? Javob butun javoblar chiqish kerak. Endi 23 ni olib kelsam bu yoqqa 184 barobar 23 bo'lishi mumkin mana bu joyda. Desam minusda turibdi. Bo'linadimi bu son? Ro'nan 8 chiqar ekan. Yaxshi. Ya'ni mana bular qoldiqsiz bo'lina olar ekan. Tushundinglarmi? Endi bu yoqqa olib kelsam 253 A ni o'rniga yana 23 kelsa-da, bu yoqda nimadir ham, xullas, tushundinglar-ya? Bo'lsa agar mana bu holatda qisqarar ekan. 11 ekan. Bo'ldi. Ya'ni mana bular qisqarsa 11. Demoqchi bo'lganim, 23 ikkala tomonga ham qoldiqsiz bo'lsa, mana bu narsa oddiy. 23 kere 8 bo'lgan ekan. 184 beradi. 23 kere 11 bo'lgan ekan. Tushunyapsizlarmi? Mana bu 23 kere 3 bo'lgan ekan. Hammasida qoldiq bir xil qolavergan har safar. Tushundinglarmi? Demak, nechiga qisqarganing hammasi? 23 degan songa bo'lingan ekan hammasi standart. Mana bu a'imiz 23 bo'lgan ekan. Tushundinglar? Bom 23 degan javob ish qilib? A teng 23. Endi qaranglar. Tinchini bo'lib chiqishdan so'rag'i. To'g'rimi? Bunaqa deya qilib yurgandan. Bir narsani bilinglar-da, axborotnoma ishlab yurgan paytimizda birinchi darslarimizda adashmasam qoldiqli bo'lish degan shu mavzularda oxirroq shunaqa bitta misol bor. 3 ta son beriladi. Quyidagilarning qaysi biriga qoldiqsiz bo'linadi deganda va video darslikda ham aytgan o'sha payt sizlarga. U paytlar javobni kelib chiqasizlar deb ketganmizda. Endi u payt bunaqa narsa u tasavvur qilinglar bir 2-chi, 3-chi darsga kelgan o'quvchi shunaqa misol o'rgatsam-da. Shunaqa qilasizlar, shunaqa bo'ladi. U sho'rli endi shu qo'shchilar boshlagan paytda, kara-karani otlagan paytlari bo'ladi. Shu oxir raqam degan mavzuni o'tib olgan bo'ladi. Endigina sonlarni qo'shish yaxshi biladi, bo'lishlar biladi, lekin u bolaga buni o'rgatsa bitta qiynaladi. O'shaning shunaqa payt nima deydi o'quvchiga? Demak, javoblardan variantni bitta deb bo'lasan. Javoblar bir xil 5 5 5 chiqib qolsin yoki 7 7 7 chiqib qolsin, o'sha chiqargan javob bo'ladi deb ketganmizda, tushundinglar? Endi sekin-sekin vaqt soat kelyapti, yo'llarni ko'ryapsiz sizlar bilan, tushunarli? E'tiborni nima demoqchi bo'lgan? Ya'ni vaqt soati bor-da hamma narsa. Kelishdingmi? Xo'p. Savol yo'q. Yaxshi yozib olamiz. Demak 79-nchi savolga e'tibor berasizlar. 79-nchi misolimizda aytilyaptiki, mana shu berilgan ketma-ketlikni, mana shu ko'rinishdagi misolni deyapti, 13 ga bo'lganda qoldiq toping deyapti. Ya'ni ko'rinib turibdiki, buni qanaqadir qonuniyati bordirki, shunaqa katta-katta savollarni bering, shunaqa katta ko'rinishdagi misol berilganda, bir joyni ushlash kerak bunaqa savol. Chunki hech qachon buni bitta bo'lib, buni bitta bo'lib, bitta-bitta bo'lib chiqib, qoldiqlarni qo'shib chiqish mumkin emas bu narsa. Chunki 2013 ta narsa bu noto'g'ri narsa. Yani biz shunaqa qila olmaymiz biz. Demak, qandaydir qonuniyatni topishimiz kerak. Uning uchun nima ish qilamiz, qaraylik. Mana bir joy turibdi, qaraylik. Bir turibdi, demak, 1 1 ni 2017-si, 2018-si bo'lsa ham, 2040-si bo'lsa ham farqi yo'q, baribir nimaga teng bo'lsa plus. Mana bu 2 turibdi, 2017 plus 3 ni 2017-si turibdi. Plus va hokazo qaraylarda. Orada. 3 ni 2017-si bor, to'g'rimi? 3 ni 2017-si bor. To'g'rimi? 13 ni uzr. Chunki 13 ga bo'l degan misol aytganmiz, 13 ga bo'linishi kerak, to'g'rimi? 3 4 ning darajasi bor, 5 darajasi bor, 10 ning darajasi va 13 darajasi ham keladimi? Mana bu 13 ning 2017-si. Mana shunga qoldiqsiz bo'linib ketishi aniq, to'g'rimi? Chunki 13 da 2017 bor-da. Unga aniq bo'linadi, 0 qoldiq qoladi. Savol. Mana bu keyingisi 14 ni 2017-si keladimi? Shu 14 ni 13 plus 1 ni 2017-si desam bo'ladimi? Shu 14ni beradim. Keyingi 15 ni 13 plus 2 ni 2017-si desam bo'ladimi? Va hokazo ketar ekanda, tushundinglarmi? Orada 26 keladi. 26 degani, 26 ni 2017-si degani 13 kere 2 deganimi? 13 ga qoldiqsiz bo'linib ketadi. Keyingi 27-si keladi, to'g'rimi? 27 degani 13 kere 2 qo'shuv yana 1. 28 degani 13 kere 2 qo'shuv yana 2. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni shu qonuniyat sezilyaptimi? Demak, mana buni 13 ga bo'lib olar ekanmizda, ya'ni 26 desa ham 13 ga bo'layapsiz, qoldiq qo'yapti, to'g'rimi? Qaranglar, oxir mana bu 2003 mi? Qaranglar. 2003 ni bo'lamiz nechiga? 13 ga bo'lib ko'ramiz. Chunki har 13 tadan keyin qonuniyat mana qaranglar. Mana bu 13 tadan keyin 1 2 3 13 gacha. 13 o'zi hisob qolmasa ham 12 gacha hisoblasak ham bo'ladi. Chunki keyingisi 13 dan keyin karali son 14 dan boshla. Mana bu yoqqacha yana qaranglar. 1 2 keyingisi 3 bo'ladimi? Yana mana 1 2 3 paydo bo'yaptimi?
Ya'ni sizlarga savolda shu misolda hozirgi vaziyatni yopsam-da, shuni 13 ga bo'lganda qoldi qilsam, 13 tashlab yorib 1 deysizlar, to'g'rimi? 13 tashlab yorib 2 ni 17-tinchisi degan sonni qoldirasiz. Ya'ni mana bu ko'rinish qoladimi qaytadan? Keyingisi 13 plus 3 bor-ku? 13 tushib qolsa 3 ning 2 ni 17-tinchisi degan mana bu narsa keladimi? Ya'ni shu qonuniyat doim takrorlanadi, qolib bo'lib, tushundingizmi? Endi shu qolipda nechta bor ekan deyapman, 2013 13 ga bo'lsam agar. Xo'p, nechta bor desa, qaraylik. Birisi 154. 154mi? 2002 degan javob chiqargan. Xullas, bo'lib ko'rdinglar, bir qoldiq qolar ekan, xullas. Ya'ni oxirgisi mana bu joyda 2003 degani 2002 qo'shib 1 bo'lgan ekan, darajada 2017 ko'ryaptimi yo'q? Tushundinglar-ya? Mana shu son 2003 degan sonmi yo'q? 2003 beradi. Mana bu joy qisqarib ketadi, chunki mana bu 2002 degan aslida 13 ga qoldiqsi bo'ldi. 13 ga 154 degan narsa bu, tushundinglar? E'tibordim. Bo'ldi, endi qaraylar. Xo'p, 1 dan 17 tinchisi mana bu qaytib keldim, qaraylar. Bundan oldin savol 2002 bor-ku? 17 tinchisi bor edi. Shuni o'ziga aniq bo'linib ketadi qoldiqsiz. Chunki ko'rdik, 2012 da 2002 ga qoldiqsi bo'linar ekan aslida. 154 ta bor ekan. Tushunarlimi? Bo'ldi. Demak, endi qaraylar. Mana bu 2002 dan 2001 bor, to'g'rimi? 2001 ni 2017-chisi bor. Demak, 13 ga qoldiqsiz bo'linadi, keyingisi 26 ga, keyingisi 39 darajalarga bo'linadi, to'g'rimi? Va hokazo 2002 ni darajasiga qoldiqsiz bo'linarga, tushundinglar? Undan keyin yana 2003 boshlangan. E'tibordim. Endi qaraylar-da. Bizda hozir mana bu 1 dan boshlab 12 gacha bo'lgan har bittasini qoldiqlarini topsam-da, shundan chiqadigan qoldig'i keyingi qoldiqlarning xuddi shunaqa chiqadi deganim qoliplari. Tushundinglarmi? Hozir bitta qolip topish kerak. O'sha qolipda o'zida ham 12 ta son bor-da, ya'ni 1 ni 2017-tinchisi, 2017-tinchisi, 2002, 3-ni 2017-tinchisi, 12 ta variant ko'rib chiqish kerak hozir. U ham ishda. Hozir bir ish qilib ko'ramiz, qaraylik. Birinchi 1 ni 2017-tinchisini 3 ga bo'lganda qoldiq aniq birligini bilib oldik, tushundinglar? Chunki 1 ning har qanday darajasi 1 ga teng. 2 ni gali keldi, qaraylik. 2 ni 2017-tinchisini 13 ga uzr. 13 ga bo'lganda qoldiq. Endi qaraylik. Mana bu 2000 tutib son deb o'ylayapman o'zimcha, ya'ni ajralmaydi deb o'ylayapman-da, o'shaning uchun 2 ko'paytirib 2016 deb olsam bo'ladimi? Tushundinglarmi? Mana bu 2 turibdi joyida. 2 ko'paytirib mana bu narsa, xo'p, 39 20. Xo'p, qaraylik, mana bu narsa 2 ni kvadrat etmaydi. 4 bo'lib qoladi. 13 ga yetib bormaydi-da. 4-tinchisi 16 bo'ladimi? Darajasi 4 ga karali sonmi yo'qmi? Yarmi 1008, yana yarmi 504mi? 504 kara mana shu son bo'lgan ekan, diqqat qilinglar. Bu holatda. Endi bundan, demak, 2 ning 4-tinchisi 16 bo'ladimi? 16 ni 504-tinchisi, savol, 16 ni 13 ga bo'lsa qoldiq nechchi bo'ladi? 3mi? Qaraylar. 2 ko'paytirib 3 ni 504-tinchisimi? Mana bu 3 ni 3 ga karrali sonmi darajasi? 2 ko'paytirib 3 ning kubi nimadir. Xullas, u qiziq emas. Nimaga? Chunki 3 kubi nechiga teng? 27 gami? 2 ko'paytirib 27 ni qandaydir darajasimi, qaraylar? Xo'p, 27 ni bo'lamiz 13 ga. Qoldig'i 1, chunki 26 bo'lganda bo'linib ketardi. Savol, mana bundan 1 chiqyapti. 1 ni har qanday darajasi nima bo'ladi baribir? 1 kali 2 nima bo'ladi? 2 qoldiq qolar ekan, tushundinglar? Qaraylar, 1 ni darajasidan nima bo'lsa ham qoldig'i 1 chiqar ekan. Narigisi nechi chiqar ekan? 2 ni darajaligidan 2 chiqar ekan. Mobog'da hozir 3 ni darajasini hisoblayman. 3 chiqib qolsa qonuniyat sezib qolaman. 1 darajasidan 1 chiqar ekan, 2 ning 2 chiqar, 3 ning 3, 12 dan 12 chiqar ekan deb qo'ya qolaman agar o'xshab qolsa. Tushundinglar-ya? 3 tikini qilib ko'raman. 3 ning 2017-tinchisi degani aslida 13 ga bo'lish degani. Hozir ko'rdim, mana bu 3 yaxshi narsa kelar ekan. Ya'ni 3 ko'paytirib 3 ning 2016-tinchisi deb olsam bo'ladimi? Xo'p, qaraylar, 3 turibdi joyida. Mana bu 3 kubi qilsam 3 ga 3 ga karrali son darajasi. Karrali son, chunki raqamlar yig'inisi 9 ga teng, 3 ga bo'linadi darajasi. 3 ni 3-tinchisi nechi chiqadi bu? 672 ekan. Demak, 3 kubi 27 ga tengmi? 27 kara 672 degani mana bu 13 ga bo'lsa, qoldig'i 1 qoladi. 1 ning har qanday darajasi 1. 3 kara 1 3 o'xshadi. Qonuniyat shunaqa ekanki, asosi nima bo'lsa, 2 minutning daraja bo'lgan paytda asosi qoldiq bo'lib chiqar ekan.
Tushundinglarmi? 13 ga bo'lgan payt. Bo'ldi. Demak, xulosa shunaqa bo'ldiki, birinchisidan qoldig'i 1 ekan, keyingisidan qoldig'i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 gacha. Tushundinglar? Darajasi hammasi 2 minutchasi bordi. Mana shunaqa qoldiq chiqargan. Chunki 3 tasini sezdim, shunaqa ketyapti-da. Yetib bordim. Kimdir shubha qilsa 4 ga qilib ko'radi. Yana 4 chiqib qoladi. Tushundinglarmi? Bo'ldi. Endi savol. Mana bu qoldiqlarni qo'shsam 13 dan katta-ku bor bir. Keyin uni bo'lib ko'rish kerakmi? O'shanchim bunday qilaman. 1 ga qo'shinglar 12 nechchi bo'ladi? 13, 13 ga bo'lib ketadimi? 2 ga qo'shinglar 11 da qoldig'i. Ketdimi? 3 ga qo'shamiz 10 ni. 2 ta burchak ketyapti har safar. Hammasini qo'shsa 13 ga bo'linadigan son ekan. Bitta qolibdan mana bu birinchi blokimdan chiqadigan qoldiq nima ekan? 0 ekan. Keyingi blokdanchi? 2002 gacha bo'lgan blok qolibdan 0 qoldiq chiqadimi? Oxiri bu ham qoldiqsiz bo'linib ketadimi o'zi? Chunki 2002 ga bo'linadi deb kelishdik sizlar bilan. Lekin mana bu joyida 2002 ga bo'linsa qoldiq necha bo'lib ketadi? 1 ni 2000, demak qoldiq necha bo'lgan ekan? 1. Tushundinglar? Ya'ni blokdan ajralib qolgan narsa u qoldiq o'zi bo'lib qoldi. Demak mana bu joyi qoldiq bo'lib qolar ekan demoqchimiz. Kim tushunmadi? Tushuntiraman qaytarib. To'g'risini aytinglar. Qattan boshlab tushunmay qoldingiz. Fozil xo'ja tushundingizmi? Sherzod. Sizlar tushundinglarmi hammalar? Umuman savollar. Yaxshi. Qonuniyat tushundinglarmi asosiysi? Bo'ldi. Xo'p, keyingi misolga e'tibor beringlar. Keyingi misolimizda aytayaptiki, mana shu berilgan misolimizni 24 ga bo'lganda qoldiq debdi. Qaranglar. Bu qovusda kub emasmi? Ya'ni bu narsa 24 ning kubi degan. Ya'ni 7 ni 24 ning kubi degan 24, 24, 24 degan aslida bu. Minus 5 ni 12 ko'paytirib 12-chisi degan aslida bu. Ya'ni kvadrat 12 kere 12 deganida kub degani xuddi shundan 3 ta degan. Tushunarlimi? Ana endi qaranglar. Eng zo'r yo'li 24 ga bo'lish uchun mana buni 24 ga o'xshatish kerak. Mana bu 24 ni savol sizlarga. 2 kere 12 deyish haqqim bormi yo'qmi? Savol ikkisini bu yoqqa bersam-da va darajada 12 24 24 qolib ketsa rozimisizlar? Minus. Mana bu narsani xo'p 2 kere 6 desam bo'ladimi? 5 ni kvadrati tashqarida nima bo'ladi? 6 va 12 tushundinglarmi? 7 ni kvadrat nechchi? Savol 49 ni 24 ga bo'lsam 48 bo'lib ketar. To'g'ri bo'linib qoldiq nechchi bo'ladi? 1 ning qandaydir darajasimi? Qiziq emasdi bizga chunki 1 ku asos. 2 bo'lsa boshqa gap edi. Minus 25 ni 24 ga bo'lsa qoldiq nechchi? 1 ning har qanday darajasi baribir 1. 2 ta chiqqan qaranglar, qoldiq birlarini ayirsam nechchi bo'ladi? 0. Demak, qoldiq qolmas ekan. Tushundinglar? Qoldiqlar ayirmasi 0 bo'lib qoldi. Yetib bordim. Savol yo'q. Yaxshi yozib olamiz. Demak, 81-chi savolga e'tibor berasizlar. X va Y natural sonlar bo'lib deyapti. X plus Y ni X ga bo'lganda, qaranglar. X plus Y ni X ga bo'lganda deyapti. Bo'linma Y ga teng. Javob Y chiqqan demoqchimi? Qoldig'i esa deyapti. Qoldiq degan qovusga olib qo'yardik. X minus 2Y chiqadi deyapti. Tushundinglar? X ning qiymati nechiga teng deb X topib ber deyapti. O'zi umuman mana bu narsani topish uchun buni bunga ko'paytirib, keyin nima qilardik bunisini? Qo'shib qo'yardik, to'g'rimi? Qoldig'ini qo'shsa o'sha javob chiqardi. Demak, qaranglar, X plus Y turibdi joyida. Boya qoldiqli bo'lishni ko'rib ketdik sizlar bilan. X Y ko'paytirsam, X Y qo'shilgan X minus 2 Y bo'ladi mana qoldiqni qo'shib yuborsam ustiga, to'g'rimi? Mana bu X ni bu yoqqa olib o'tsam, qisqarib ketadimi X'larimiz? To'g'rimi? Bu yoqqa olib o'tsam agar 3 Y bo'ladimi? Teng X Y ga ham Y'lar qisqarib ketadimi? X teng nimaga? Tushundinglarmi? X necha bo'lishi kerak ekan? 3 ekan. Aslida 2 ta noma'lum narsa chiqmaydi deb o'ylab qolish mumkin o'quvchi. Chunki bitta teng nimadan 2 ta narsa chiqmay qolishi mumkin deb o'ylab qolsa, aslida qisqarib chiqadigan son ekan, tushundinglarmi? Demak, aniqlab bo'lmaydigan javob ham bor-da variantda. O'shani aytib ketyapman. Demak, 3 degan natija chiqargan. Yetib bordim. Nega ko'paytirib qo'shganmiz, tushundinglarmi? Oldin aytgan mana 7 3 2 1 qoldiq bo'lsa deganman. 7 ni topish uchun buni bunga ko'paytirib buni qo'shamiz degan mana. Ya'ni bo'lish degan bu kasr chizig'i degan. Mana bu bilan bir xil narsa, tushunarlimi? 3 topish uchun. 3ni topish uchun 7 3 topmoqchi bo'lsang, mana bu 7 dan 1 ayirasan, 6. Keyin buni bo'lasan, kim tushundingmi? Bo'ldi. Xo'p. Keyingi misolga e'tibor beringlar. 85. 23 xonali mana shu son bor ekan. Ko'rinishi 25 25 25 ketyapti. Savol. Mana shu 2 25 nechchi xonali son? 4 xonali. Ya'ni ko'zimizga ko'ringan 25 dan 23 ta degani emas. Tushundinglarmi?
Qaytaraman. Mana bu 23 xonali degani, mana bu 25, 25, 25 shundan 23 dona keladi degani emas. Tushunali? Xona bilan donani farqi bor, tushunali? Endi qaranglar, shuni deyapti, mana shu ko'rinishni. Xo'p, 85 da. 9 ga bo'lganda qoldi deb. Qaranglar-da. O'z bir narsa aniqki, 12 tasi 24 xonali bo'ladi, to'g'rimi? 12 ta 25 ketsa 24 xonali bo'lib qoyapti. Demak, o'z-o'zidan 11 ta 25 bo'lsa agar 11 ta 25, 11 kere 2 tani ko'paytirsam 22 xonali bo'ladimi? Tushundinglarmi yo'qmi? Ya'ni mana bu 2 ta 25 ni 2 ga ko'paytirsam 4 xonali bo'ladi. 3 ta 25 degani 6 xonali degani, to'g'rimi? Ya'ni sonini 2 ga ko'paytiryapmiz-da, 22 ni ko'paytiryapmiz. Endi qaranglar. Demak, jami 11 tani ko'paytirdik 2 ga, natija 22 chiqdi, tushunarlimi? Endi oxirgi 25 qilib qo'ysam 24 xonali bo'lib ketib qoladi-da. Faqat 2 ni o'zi keladi, tushundinglarmi? Qonuniyat bo'yicha. Shu 5 kelmay qoladi-da. Endi qaranglar. 9 ga bo'lganda qoldiq deyapti. Mana buni 9 ga bo'lsam qoldig'i nechchi bo'ladi? 7. Buni bo'lsamchi? 7. Buni bo'lsamchi? 7. Buni bo'lsam? Mana shu 7 da nechta bor? 11 ta. 11 ta bormi? Unda qaranglar. 11 kare nechchi? 7 va alohida qoldiq nechchi bu yoqda? 2. Ne kare qilyapman buni? Qo'shib qilish kerakmi? Orada ko'paytirishmi nima bor bu yerda? Sonlar ketdi. Demak, o'rta qo'shib bo'ladi. Tushundingizmi? Men ko'paytirib qo'ydim hozir. Qo'shib bo'ladi aslida, e'tibormi? Ya'ni qoldiqdan ketmaga ketib qo'shamiz. 18 qaytib qo'ysak. Tanasdan bilib olib toshmaydi yo'q. Mana bu 7 qoldiqdan jami 11 ta bor. Ko'paytirsam 77 qoldiq qoladi, tushundingizmi? Va alohida mana bu 2 qoldiqni ham qo'shib yuboraman, tushundinglarmi? Jami nechchi bo'ladi? 79 qoldiq qolyapti. 79 qoldiq chiqishi mumkin emas-da. Raqamlarni qo'shaman, erinyapman bo'lishga. 16 qoldiq nechchi? 7. Tushundinglar? Ya'ni raqamlarni qo'shsa yana oshib ketyapti. Ya'ni bu oxirda bo'lib qoldi. Endi 72 bo'lgan qoldiqsi bo'larmidi? Yetmay qolgan qismi? Nechchi? 7 bo'ladi. Demak, 9 ga bo'lgan paytimiz qoldig'i 7 bo'lar ekan, tushunarli? Demak, mana bundan 7 7 chiqqan e'tibordimi? Demak, 25 dan mana bu 7 lardan jami 11 ta bordi. Tushunarlimi? Shu 7 ni 7 kere 11 qilib oldim, 77 chiqadi. Mana burchak ham qoldiq-da endi bu ham qo'shib yubordim ustiga. E'tibordimi? Yaxshi. Savol yo'q-a? Yo'q. Xo'p, keyingi misolga e'tibor beringlar. Qarang, oradagi boshqa savollarni oldin ham ko'rganmiz, tashlab ketyapman, tushundinglar? Ko'rilgan savollar. Xo'p, 80-da aytayaptiki, mana shu berilgan sonni deyapti, 6 ga bo'lganda qoldiq deyapti. Xo'p, 1 ning har qanday darajasini 6 ga bo'lsa, baribir 1 qoldiq qoladi. Qaranglar, 2 ni daraja juft 2 n degan juft degan, to'g'rimi? Kamiga 1 ni qo'shsa, u doim nima bo'ladi? Juft songa. Toq son. 2 ni bitta toq darajasini o'ylab ko'ringlar. 2 ni ko'pitdim o'zimcha. Toq darajasini o'ylayapman o'zim. 8 mi? 8 mi? 8 ni 6 ga bo'lamiz. Qoldiq nechchi bo'ladi? 2 mi? Qaytaraman. Mana bu 2 n degani juft degan, 2 ga ko'paytirilgan har qanday son juft son bo'ladi. Ya o'yoniga 1 ni qo'shib qo'ysa toq javob chiqadi. Ya'ni 2 ning toq darajasi. Ya'ni 2 ning kubi deyapman o'zimcha. 2 ning kubi nimaga teng? 8 ga teng. 8 ni 6 ga bo'lib ko'rsam qoldig'i doim chiqar ekan deyapman, tushundinglar? Kimdir 2 ni 5-sini tanlab ko'radi toq daraja deb. 32 chiqadi. Qoldig'i yana 2 bo'ladi. 30 ga bo'linib, tushundinglar? Bo'ldi. 3 darajasi 3 ning darajasi 1 bo'lsa agar 3 ga tengda qoldig'i 3 bo'ladi 6 ga bo'lsa. Mabodo kvadrat bo'lib qolsa 9 bo'ladi, 9 6 ga bo'lsa yana 3. Ha, demak doim chiqar ekan. 3 chiqar ekan. Tushunarlimi? 4 niki. 4 ni birinchisi 4 qoldig'i ham 4. 4 ni kvadrat etsam 16 bo'lsam 6 ga yana qoldig'i 4. Chunki 12 ga bo'linadi. Qarasam har safar 4 chiqar ekan qoldiq. Shundaylar-ku? Demak, 4 degan qoldiq ekan. Endi mana bu daraja juft bo'lganligi uchun 5 ning masalan 5 ta birinchisi 5 kvadrat nechchi bo'ladi? Juft daraja aytaylar. 25. 25 ni 6 ga bo'lsam 1 qoldiq. Tushundinglar? Mana buni o'quvchi o'ylamasin-da, 1 chiqsa 1, 2 chiqsa 2, 3 chiqsa 3, 5 chiqsa qoldiq 5 ekan deb qolish kerak emas ekan, tushundinglar? Ya'ni qonuniyat ketyapti, shart emas bu yoqiga borish kerak emas ekan. Mana buni 25 tanlagan kvadrat 2 tanlagan, tushundinglarmi? Chunki 2n degan juft daraja degani, 5 ni kvadrati, ya'ni ikkisi bu juft degan, tushundinglar? O'shaning uchun tanlayapmiz. Endi qoldiqlarni nima qilib chiqish kerak? Qo'shish kerak. Qo'shadigan bo'lsam, demak 3, 6 jami 11. Demak qoldiqqa 11 chiqish mumkin emas. 6 ga bo'lib qo'ysam javobi nechchi ekan? 5 qoldiq ekan. Tushundinglarmi? Savol yo'qmi? Yo'q. Yaxshi.
Keyingi misolga e'tibor beringlar. 20 dan katta bo'lmagan, 20 dan katta bo'lmagan barcha natural sonlarning ko'paytmasi n ning qanday eng katta qiymatida 2n plus 1 ga qoldiqsiz bo'linadi. 20 dan katta bo'lmagan natural sonlar. Katta bo'lmagan degan 20 ni bo'lsa bo'ladi degan, tushundingizmi? 20 dan, demak, 20, 19, 18 va hokazo 1 gacha bor natural sonlar. 1 dan 20 gacha ketma-ket ko'paytirilgan sonlarning formulasi bor edi. Son darajasini bo'lish qanaqa qoidasi bor edi? Eng katta 20 ga bo'lib ko'rardik 2 ni, to'g'ri? Mana bu asosdagi sonni. Va to'rtburchak o'ziga olib qo'yardik. 20 ni bo'lardik nechiga? 4 ga. Keyingisichi? 8. 2 ni 8 ga. Keyingisichi? Keyingisi olinmay tushundinglar-ya? Xullas bir to'rtburchak o'zida o'zingiz uchun tushunib olasizlar. Bu yoqlar plus, tushunarli? Hisoblaydigan bo'lsam agar. 10 butun qismi? 5 butun qismi? 2. 2 olinadi, chunki 16 dan katta 2 olinadi. Bundan esa 1. Jamini qo'shsam 18-chi daraja ekan deb o'ylab qoldim. Mana bu narsa 18 chiqyapti. Ya'ni n plus 2 tepasi 18 degan javob chiqyapti. Tushundinglarmi? Tengla mana bu yoqqa olib o'tsam n teng nimaga? 16 ga. Tushunarli bo'ldimi yo'q? 18 degan javob ham bormi? Maqtilar yo'q ekan-da. Xo'p, ya'ni demoqchi bo'lganim, mana bu narsa 18 bo'ldi deganim, endi javobi chiqdi degani emas-da. N plus 2 ni javobi chiqdi, tushundinglar? Bu qoida esga tushdimi? Ya'ni ketmagan sonlar ko'paytirilsa, qaysi son darajasigacha bo'linadi desa, shunaqa eng oxirdagi songa bo'lib chiqardi. Faqat bitta sharti bor edi. 1 dan boshlanganlar uchun shunaqa qilinardi. 10 dan boshlanib qolsa, ha, 10 gacha bo'lgan, yana boshqatdan hisoblab ayirib tashirdi desinglar-dam. Shunaqa narsa bu, tushunarli. Xo'p, savol yo'q. Yaxshi, demak, darsni shu yerda yakunlasak bo'ladi. E'tiborli uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.